Bor, yana darvesh qo'shildi. Man mehmonxonalar qaytaverishdi, lo'lilar. Kartoshka bormiz deb. Bitingni chiqib bor. Bitingni chiqib. Va ichimga ketsin. Ya men bitini. Ma it kimiki? Olinglar, bizni kuchuk yo'llayapti. Bunday bo'laman. Bitta qo'ling chiqar. Dunyo qirolidan salom beramiz. Qo'lingni. Oboda juda salom ketdi. Taassurotlar qanaqa? Atxonimiz bor bu yerda. Taassurotlar zo'r, a'lo darajada. Ne? Babger. Ma sinfimizni eng puldor bo'yi. Вообще o'ta. Xitoylik Amuhadim tutib oldik biz. Umrida 801 martacha sartarosh kirmagan. Birinchi marta sartarosh bo'ldik. Xitoylik Amuhadi. Bashara qara. O. Yo'q, yuyilmaydi suving. Jaskrashmadi bo'ldi. Bitta. Ha. Va uni qo'y, soch gram nechi pul bo'ladi? Nimada oldi? Buni jas olaymi? Jas hayolim. Buldan. Bo'shani qo'ymagan, va kerak bizga ham. Bizga ham ishlatadi. Sen og'zingni bo'shan o'g'lim. Ya og'zim bandda boylaniki bor. Emas. Quloq qo'ladi. Iltimos qiziq bo'lsa. Baklashga kelsa nechi pul bo'ladi? Jas. 1 million 200. Sizlarda qimmat deb o'yladim-ku man. Sovxoz Bambay mahallalar intervyu olamiz jonli. To'g'ridan to'g'ri. Qarindoshlaring aloqa chiqish so'rashdi. O'ynatib lo'g'lab ketishdi qarindoshlar. Bo'ldi, ket, tez. Opella! Dysonmi? Adhamich bor berdi. Anas kallasida ko'rishganda ko'rishguncha. 2,5 minut bo'ldi endi. Keyin ochamiz YouTube qo'yamiz. Haqiqatan, YouTube kanali ochgan, mandan qo'yib yuboramiz. Basharasi rekka chiqadi. Videoga olmang. Ey, fohishalar aytadi-ku, majbur bo'lganman, hayot majburlagan, oilaviy sharoit. Sizni nima majbur qilgan? Nasihat to'g'risini ayting. Mana eshitma. Qiynalganman. Majbur bo'lganman. Ziratchaga chiqqanini aytib berishadi-ku. Ziratchaga chiqqanda nima dedingiz? Ziratchaga chiqqanda jinni daydi etdilar.